Men sıfat bölümünü başkarıyım ben. Ben hali yani işlemeyen mutakassisim esmen. Ona kadar boylamayla. Boybop geçişi örgeçerdi sizge. Kanaka muvaffakatli bölüşü örgeçerdi çıkalı. Odamla kelip soruşa degen bopdi. Ben bunu aludum. Sınmi degen kılıp joyla beriyle. Odamlaki daim kutuş vakti kançaligini geçiş gereken de. Aldın ne derdi? Rustamov! O Rustamov! Rustamov var mı ne? Demek o brolege tavsiye etişi için bize ne kılışımız gerekiyordu? Kollab beri var. Hüddü bir kadırlı inersedi. Çünkü o adam için 1 milyon 800 bu belki bütün başlı aylı gidiyor. Doğrusu de adamla da aylı katlamaz. Teknomart'ta yine kanaka lavazımlarda işleyensiz? Teknomart'ta ben sıfat bölümünü başkarıyım ben. Ben hali yani işlemeyen mutakassisim esmen. Ona kadar boylamayla. Fakat cüde kopayıp gitken ki oze yaşı bir 18-19 bu sekeri korunuşuna. Yaş korunuşa da, leken boybop geçişi örgeçişe de sizge. Kanaka muvaffakatli bölüşü örgeçişe de çıkalı. Bize ona kamasımız, bize özümüz işleyemez. Yani adli ipadrom bazarından başlayıp hazır geçeyim, dokollu da işlep kevamız. Yani hali geçeyim biz işçimiz. Şimdi Teknomart, bize sıfat bölümünü başkargenimizde, sıfat bölümü degen de hemen erse kredi. Yani sıfatki taluklu hemen erse. Yani o tavarlı sıfatı mez. Yani hizmet kursatçı sıfatı, call center sıfatı, dokolların içki interiyerini sıfatı, vitrinelerini sıfatı, hemen sıfatki mücazge tasdır kursatırken hemen erse. Nemen tatbik kıyamız bize mijozga mahsulotini mashinasiga sinmaydigan eslab qoling, sinmaydigan qilib joylashtirib berish. Shu so'zni aytardik biz. Mana televizor olyapti, keling mashinangizga biz buni sinmaydigan qilib joylab beramiz. Men endi u kompaniyadan ketganimdan keyin ham u narsani to'xtatib qo'yishgan ekan ayrim xodimlar, odamlar kelib so'rashadigan bo'pti. Men buni oluvdim, sinmaydigan qilib joylab beringlar deb. Ya'ni biz o'zimiz bilmagan holda odamlarga qanaqadir qadriyat uyg'otib qo'yganmiz. Ya'ni o'zimizni ruschada aytganda fishka deydik-ku, noyob savdo taklifini paydo qilib qo'yganmiz shu servis orqali. Sifat bo'limini nazorat qilayotgan vaqtingizda mijozlar uchun yana qanday yangiliklar qilgansiz? Xuddi shu do'kon umidlarni ustida ishlash. Afarmleniya, ya'ni rasmiylashtirish, mahsulotlarni endi rasrochkaga sotilardi, muddatli to'lovga. Ko'pincha yarim soatdan vaqt olib qolardi tizima agar sekin ishlasa, hali hujjatlarni rasmiylashtirishga nima 18-19 yillarni gapiraman, hozir ancha tez bo'lib ketgan, hali borsangiz 2-3 minutda tayyor bo'ladi o'sha. Yangi do'kon juda sekin bo'lardi, odamlar nima deydi? O'chirt bo'lib ketardi, o'chirt navbat bo'lib ketardi. Shu yerda biz umidlarni ustidan ishlamaganimizni men bilib qolganman. Umid degani odamlarga doim kutish vaqti qanchaligini aytish kerak ekan-da. Shunda ular xafa bo'lmas ekan. To'g'risi, mana ko'plar ketib qolmasin deb aytmaydi. No, xo'p, ketib qolmasin deb aytmadingiz. U 1,5 soat kutib o'tirdi. Chunki undan oldin 3 ta dona mijoz turibdi. Har bir mijozga yarim soatdan vaqt ketyapti. 1,5 soat ketdi. O'zini ishi bitgunigacha 2 soat bo'ladi. U bechara toiletga borgisi keladi, ishlarini bitirib kelsa bo'lardi. Millionta qiladigan ishi bo'lishi mumkin. Boshqa mahsulotni unga ko'rsatib tursam bo'lardi. Yoki shu sotib olmoqchi bo'layotgan mahsulotini yanada batafsil tushuntirib bersam bo'lardi. Aynan shuning uchun agar qanaqadir 2-3 ta odamdan iborat navbat bo'ladigan bo'lsa, biz doim aytardik, rasmiylashtirishga chamasi 1 soat vaqt ketadi. Keling, biz sizga boshqacha mahsulotni ko'rsatib turamiz. Yoki siz choy ichsangiz bo'ladi, o'tirib. Mana o'tiradigan joy bor. Choy ichib turasiz. Sizni galis kelganda kassirni o'zi oldingizga kelib chaqirib ketadi. Oldin nima derdi? Rustamov! O Rustamov! Rustamov bormi-la? Baraka top ko'rdim, tushdim. Qanaqa Rustamov? Ism, familiya, ochistasini olgansan-ku bu odamni. Hech bo'lmasa Alisher Avazxonovichni chaqir. Yoniga bor odamni. Bu yerdan joyingdan turib baqirma derdi. O'rgatib olganmiz. Hamma xodimlar keyin o'rganib, mijoz kelganda ham joyidan turardi, ko'ziga qaraydi, aloqa bo'yapti, tabassum bo'yapti, assalomu alaykum, keling marhamat o'tiring deyilyapti. Ya'ni ketma-ketlikni biz yozib berganmiz. Bir xilgi mehmonlar aytardiki, "Yo'q, men o'tirmayman, shunday gaplashaman, mashinaqasiga suyam olar", deki.
tashqaridan odamlar ham o'tadi-ku, hali bizani potensial mijozni ko'rib, xuddi ani kassir o'tiribdi-da mana, oldini ani turibdi. Xuddi anaqa do'qirayotgandek bo'lib tuyulardi-da. Mana shu narsalarni ham biz ustidan ishladik va keyinchalik mijozlar o'tiradigan bo'ldi. Qanaqa yo'l tutdik? Masalan, kassir turibdi. Marhamat, joylashib oling desa, xaridor aytayotdiki, "Yo, men turib gaplashaveraman" desa, bu nima dedi? Xo'p, turib gaplashsangiz, unda men ham turib gaplashishim kerak bo'ladi. Faqat unday holda men kompyuterda ishlamayman dedi. Ya'ni sizni rasmiylashtira olmaymiz mana bu xarid qilayotgan mahsulotingizni. Shuning uchun keling, ikkalamiz o'tirib gaplashib, affirmatsiya qilamiz. Mehmon ham bemalol o'tirib olardi. Keyin suhbat juda bir ijobiy anaqada ohangda o'tardi. Shunda odam mahsulotini emas, unga bo'lgan munosabatni eslab qolardi. Servis aynan mana shularni ta'minlaydigan bitta narsa. Endi qarang, odam xaladilnikni 10 millionga sotib oldi. Xaladilnik muzlatgich 10 millionga custom shim o'zingiz sotib olsangiz, sizga munosabat qanaqa bo'ladi do'konda? Qo'lni ko'tarib, mashinangizga sop, unda oyoqlaringizni ham ko'tarib, unda tiqib, bitta oyog'ingizni sipleniga, bitta oyog'ingizni gazga, qo'lingizni olib turib, anaqaga, nima deydi? Skoristga, mamni qo'lingizni olib turib, rulga qo'yib qo'yadi. Boshingizni mundoq ag'natib ham qo'yadi. Mundoq o'tirib olasiz. To'g'rimi? Nimaga xaladilnik yoki iPhone osi yoki televizor osi, mana shu 10 millionli televizor, 16 millionli televizorlar ham bor. 2-3 ta mahsulot olganlar ham bor. A nimaga ularga bunaqa munosabat bo'lmaydi? Narxi bir xil-ku. Xodimim juda zo'r idealda javob bergan. Nima deydi? Bizda marja kichkina-yu deydi. Men aytaman, hoy, mijoz nuqtai nazardan o'ylaylik, iste'molchining xulqi degan narsa bor, do'stlar. Iste'molchining xulqini oxirgi bosqichida qaytib kelish yoki kelmaslik degan narsa bor. Ya'ni bizdan mahsulot olib bo'lgandan keyin qaytib kelish yoki qaytib kelmaslikni u qaror qabul qiladi. Yoki birovlarga tavsiya etish, etmaslik. Demak, u birovlarga tavsiya etish uchun biz nima qilishimiz kerak deyapman. Keyin ularga yetib bora. Derdi. Bo'ldi, endi tushundim, derdi. Haligi sotib olgan mahsulotini ikki qo'llab taqdim etib, masalan, telefon sotib oldi, mayli 1 million 800 turadigan telefondir. No, sotib oldi-ku, to'landi-ku unga. Ikki qo'llab ber, derdi. Olaman, men. Ikki qo'llab beryapti. Xuddi bir qadrli narsadek. Chunki u odam uchun 1 million 800 bu balki butun boshli oyligidir. To'g'risi-da, odamlarda oylik katta emas. Mana shu narsalarni o'rgatganimizdan keyin mijozlarning ham sodiqligi oshdi. Mijozlarning sodiqligi oshdi. Ya'ni bu servis orqali mijozlarning sadoqati, ya'ni sodiqligini oshirishi ham bizga qaysidir bir miqdorda, qaysidir foizda ta'minlab berdik. Qisqacha servis to'g'risida keyslarim va umuman o'zim to'g'risida ham shu edi. Vaqtingiz uchun rahmat.